O'shda o'zbek tadbirkori tomonidan Qirg'izistonning sobiq muftisi, marhum shayx Chubaq Hoji Jalilov nomi berilgan kutubxona ochildi. 2000 ga yaqin 5 tildagi dunyoviy va diniy kitoblarga ega bo'lgan kutubxona fondining katta qismini o'zbek tilidagi asarlar tashkil etadi. Tadbirkor Zafarbek Mirboboyev ziyoli o'zbek oilasida tavallud topgani uchun kitobga bo'lgan muhabbat yoshligidan paydo bo'lganini aytadi. Bolaligimizdagi orzuyimiz bir kutubxona ochishlik. Ayniqsa hozirgi mana bu vaqtdagi kitobni hech kim o'qimay qo'yishligi, ko'proq mana shu internet, telefon nimalardan foydalanib, lekin baribir bir narsaga men o'zim amin bo'ldim. Kitobsiz hayot bo'lmas ekan. Kitobsiz naqa bo'lmas ekan. Buni o'tgan yili Chubaq domla bilan uchrashganimizda ham kutubxonalarni ko'rib havas qildim. O'zimning hali Hadis akademiyasi kutubxonasi bor edi, uyda kutubxonasi bor edi. Shuni juda havas qilib, domla biz ham qilsak qanaqa bo'lar ekan, bolaligimiz orzusi juda yaxshi bo'ladi. Deganda shu ko'pchiligimiz ota-onamiz duolari, ko'pchilik birodarlarimiz, do'stlarimiz bir xayr-xohligi. Muxtibekiga o'tgan yili bundan 1 yil oldin, 1.5 yil oldin aytganda juda zo'r bo'ladi deb. Shunaqa bir ma'rifat markazi, shunaqa bir ziyo, ilm nuri tarqatadigan joy bo'ladi deb juda yaxshi niyatlar, yaxshi fikrlar bildiruvdi. Alloh taoloning fazli marhamati va shu birodarlarimizni, ustozlarimizni, yaqinlarimizni sa'y-harakatlari bilan shu alhamdulillah kutubxona ochilishiga. O'sh viloyati Qorasuv tumani Nurdor qishlog'ida joylashgan kutubxonaning ochilish marosimida din va jamoat arboblari, taniqli yozuvchi va jurnalistlar ishtirok etishdi. Kitobdan biroz yiroqroq bo'lib qoldik, xolisroq bo'lib qoldik. Sababi hozir telefon, boshqa internet degan narsalar chiqib ketib, kitobga ko'p vaqtimiz bo'lmay qoldi. Aynan mana shunday bir paytlarda bu kutubxonani ochilishligi hammamizga bir xursandchilik, quvonch bosh qildi. Alloh taolodan duo qilib so'raymiz, bu kutubxonadan biz yoshlarimiz kitoblarini o'qib, o'zlariga bir ma'naviy oziq olsa, qolaversa bu o'qiganini faqatgina o'qib qo'yishlik emas, buni o'qib va buni inshaalloh hayotiga tatbiq qiladigan bo'lsa, eng katta yutuq mana shu deb o'ylaymiz. Olimlarni olim bo'lishligi, qolaversa bir fozil yetuk darajaga ko'targan narsa bu albatta kitob. Kitob bilan. Kitob bilan bo'lar ekan. Kutubxona tashkilotchilariga ko'ra, shaxsiy mablag' hisobiga va shaxsiy kitoblardan tashkil topgan bu maskanda talabalar va o'quvchilar hamda istagan kitobsevar haftasiga 6 kun, ertalab 9 dan kech soat 18 ga qadar foydalanishi mumkin. Kutubxonaga o'shlik jurnalist va muharrir Akrom Boyboboyev mudirlik qiladi. Kutubxonada tibbiyot, tarix, til va boshqa fanlar bo'yicha o'zbek, qirg'iz, rus, ingliz va turk tilidagi kitoblar mavjud.